Hali ishkaliga borganda so'mka ko'tarib turadigan bolalar ko'rganmisizlar? U odamlar aytaveradi, buni ishi oson, u ham yo'q, u ham oson ish emas, to'g'risi. Men shu paytgacha bitta kurtkani yo'qotib qo'ymaganman, telefonlar tushirib qo'ymaganman. U qo'rqar ekan deb aytsa, yo'q, men просто toqatim yo'q, yozuv chizuvga, umuman urushib yozuv chizuv kelgan. Hali bor, militsionada bir 12 ta xonaga kir. Почерк im xunuk. Ana shuning uchun bunday radio bitta bitta so'zsa ham oldimda bunday qarayman, eng baquvvatini ko'rib turib, "O, sen mo vujudi iqbolingga minasa" deb so'kdida, "Sen bu yaralish tarixingga nimadir" dedida, shu deb turaveraman to'g'risi. Men Jean Klod Van Dammidim to'g'risida. Bolalar ham keladi bunday kelib, "Yo, ishkalon meni mana" deb desa, "Sen o'zi ana shunaqasanda, o'zi sen ja unchalik emas, 15 ta emas, shunaqa qarasan" deb qo'yamanda. Men uyga borib olib nima qilaman to'g'risi? Nima, tez yuguraman to тупик mahallaga kirib qolsa, nima, tosh yo'q bo'lsa, брусчатка ni ko'chirgunimcha tepalashaveradi. Nima, Expecto Patronus deymanmi Garri Potter senga cho'payishib olib.